Chiroyli kelibdi. Mana bu modellar, qaragin. Bir Вообще. kelishib скидка qilmaymizmi, Shahlo opa? Давай. Umrimizda birinchi marta urushmasdan. Давай, давай, hamma maza qilsin. Ha. Mana shu баклажка modelimizni. Zo'r ketadigan modelga. Ha. Siz ayting, siz kattasiz endi. 100 000. 99 000. Реально? Ha, реально. Yesam, man aytgan narxdan ham pastroq narx ayta olasanmi? Ayta olaman, 250 sotilyapti. Yo'q, man hozir varaja bo'lyapman. Ya, ya. Iltimos, ko'ra chaqiringlar desam, Ya, deb ya. turdim. Shahlo opa, 250 sotilyapti. 100 Ne? dedingiz, mayli, xafa qilmaydi dedim. 99 000 deb zo'r-ku, qarang. Молодец. Man скидка qildim. Pesho. Pesholik. Mazza qilding, mana qalbing mazza qildimi? ketdimi? Ha, ha. Вообще. Ko'rdingmi? Ranglarini Скидка qarang. qilib turaversa, odam mazza qilaveradi, singlim. Rangini kiyib yuborish kerakda, mana tosh Chiroyli, kattasi bor вообще ekan. Вечерний Yoki kiyimlar tosh bilan. kichkinasi ham bor ekan, qarang. Каблук chalari вообще zo'r Voy, turibdi. вообще asal, a? Бежевый ranglari, yana brendini bitta ko'rsatib. Zarami, zarami. E, xullas, borib kelib kiyib oladigan, oladigan joyi. Maza qilib kiyishadi, lekin модный ku, hech kim qilolmaydi bunaqa скидка. Aytaymi, mani maqtang. Вообще maza. Lekin bundan keyin 99 000, a. Bundan keyin ham shunaqa скидка qilib tur, mana vijdoningni poklanadi, tozalanasan. Keyingi unda anuni скидка qilib kelamiz, yuring. Давай. Premiumni.